Америка овозы. Телевизорда, радиода ва интернетта. Шуниңдек, уяли телефоныңызда. Оқиң, тыңлаң ва тамаша қилинг. Сонги хабарлар. Тезкор, холис ва ишончли. Видео, фото ва аудио шаклида. Истасангиз, сиз ҳам Америка овозига материал юборинг. Дунё билан боғланинг. Смартфон, Mac ёки Android. Аппликациямизни ишлатинг. Америка овози бармоғингиз остида. Amerika ovoziga xush kelibsiz. Rahmat. Juda ham xursandmiz. Studiyamizda sizni ko'rib turganimizdan. Shu vaqt bemahal kelmasam bo'lgani. Yaqinda 67 yoshga to'lganingizda ijtimoiy tarmoqlarda bu sana ancha muhokama qilindi. O'sha paytda muxlislarimiz nima uchun Bobur Malikov bilan suhbatlashmaysiz? U kishi axir Amerikada shuncha yillardan beri yashayapti. Vashingtonda bilishimizcha iltimos yuzma-yuz muloqot qiling degan iltimoslar tushdi. Bu albatta sizga nisbatan qiziqish hali ham yuqoriligini bildiradi. Rahmat. Bugungi avlod Bobur Malikov kim deganda ular huquqshunos, sobiq adliya vaziri va sobiq elchi degan ta'riflarni eshitishadi. Bugungi faoliyatingiz nimadan iborat? O'qituvchilik. Mana 20 yildan ortiq men davlat departamentidan qarshidagi institutda diplomatlarga o'zbek tilidan dars beraman. Xudoga ming qaytara shukr. Muvaffaqiyatli. Meni talabalarim O'zbekistonga borganda o'zbek tilidan foydalanib, o'sha yerda olqishlarga ham sazovor bo'lgan. Bularning talabalarim ichida har xil darajada diplomatlar va holanki elchilar ham bor. Bu bitta til emas, balki biz dars davrida gaplashayotganimizda O'zbekiston haqida, madaniyat, an'analar, urf-odatlar, O'zbekistonning viloyatlaridagi hayot va holanki farqlar, Farg'ona hayotidan, misol uchun Buxoro hayoti farqi, qayerda qanday urf-odatlar ham farqlanadi. Shularni hammasini o'zimning talabalarimga yetkazishga harakat qilaman. Chunki ular O'zbekistonga borganda bu masalada qiynalmasligi kerak. O'zbekistonni 1993 yilning oxirgi oylarida tark etgansiz, to'g'rimi? Nima sabab chiqib ketgansiz? Endi hozir juda ko'p har xil nima desak, tahlilchilar bor. Uni bitta sababi men Karimov bilan shu 93 yilning oxirigacha bo'lsa, taxminan 5 yil birga ishladim. 4,5 yil. Va 4,5 yil ichida buni kimligini yaxshi aniqlab va oqibatda O'zbekiston qayerga borishini bilgan holatda men oilam bilan ahd paymon qilganmizki, mana misol uchun O'zbekistonga bu holatda qaytib borish yo'q. Biz qaytib bormaymiz deganmiz. Ya'ni 1993 yilda siz AQSh elchi bo'lib tayinlanib, Vashingtonga kelganingizdan keyin bu qarorga kelgansiz. Yo'q. Yo'q. Amerikaga kelganim bizga yaxshi bir sabab bo'lgan, chet elga chiqib ketish. Chunki bu yerda juda gap ko'p. Men misol uchun bu yerga kelib, oilam Toshkentda qolganda 2 oy ular Toshkentda qolgan, men fevral oyida bu yerga kelganman, aprel oyida bolalarimni olib kelgani Toshkentga borib, may oyining 9-chi kuni Toshkentdan biz chiqib ketgan edik. Shu mening yo'g'imda mening oilamga juda ham yomon ta'ziq o'tkazishgan. Kim bilmayman, lekin telefonlarda telefon qilib, do'q-po'pisa qilishgan va buni hammasini sababi bor.
Yakında bir adam menga aytdi ki, Bobur aka, şu sizning mana shunaqa holatga tushishingizning sababi ham bo'lgan. Karimovni xulqi pelini bilgan holatda odamlar borib sizni rasa yomonlagan. Yomonlaganda ham şu bilasizmi, bu bola sizni o'rningizga, şu prezident o'rniga mo'jallayapti, o'zini ko'rsatmoqchi, prezident bo'lmoqchi degan holatgacha ham borgan ekan. Ahmoqona gaplar. Shuning uchun men O'zbekistonni tark etganimda allaqachon bu qarorga kelib o'tirgan edim. Menga bu yerda bo'lgan holat, elchilik paytimda bu yerda menga to'sqinchilik qilishgan, elchi bo'lganimda misol uchun mening o'rinbosarim qanaqa ham ig'volar qilmagan. Shuning uchun menga yaxshi tushunardimki, bu yerda hammasi endi nima desak, bir dastur bo'lgan. Menga nisbatan. Sizni Vashingtonga elchi etib tayinlaganida prezident Toshkentda shunday bir fikr bo'lganki, Karimov Bobur Malikovdan shu yo'l bilan qutulmoqchi. Chunki undan oldin siz adliya vaziri bo'lgansiz. Undan oldin Oliy sud raisi bo'lganman. Bu ham esdan chiqmaslik kerak. Oliy sud raisi bo'lgan paytimda adliya vazirligini menga taklif qilganda rahmatli Ibrohimov o paytda shu Ali kengashning raisi bo'lgan. Ibrohim menga aytganki, endi sansrab menga gapirardilar. O'rningdan jilmagin. Oliy sud raisi bo'lib qolaverg'in. Men aytdim, qanaqa qilib? Qanaqa qilib men qolaman? Qolsam baribir meni ishdan oladi. Shuning uchun Oliy sudning raisidan meni adliya vazirligiga o'tkazib, senga huquqlar beramiz, qo'lingga butun nimalarni beramiz. Bu o'sha mustaqillikning ilk kunlarida, ilk oylarida bo'layotgan. Yo'q, bu mustaqillikdan taxminan bir 8-9 oy oldin bo'lgan. 91 yilda boshida men adliya vaziri bo'lganimdan keyin biz adliya vazirligini butunlay boshqa qura boshlaganmiz. Endi ruski perestroyka emas, lekin qayta qurilish bo'lgan va men Moskvadan Sovet Ittifoqi adliya vazirini u paytda Lushikov degan adliya vazir bo'lgan, yangi u ham shu Gorbachevning tanlovi bilan bo'lgan vazir, uni Toshkentga olib kelganman va Lushikov Karimov bilan uchrashganda Lushikov ochiqdan ochiq aytganki, biz oldin o'zimizning yuzlarimizni Rossiya, Ukrainaga burardik, mana adliya vazirlik deb. Hozirgi holatda eng yaxshi, eng kuchli adliya vazirlik sizlarning vazirliklaring bo'ldi deb aytgan ochiq. Bunga guvoh bo'lgan u paytda kommunistik partiyaning ikkinchi kotibi Yefimov u guvoh bo'lgan. Shu kuzning oxirlarida men Toshkentda Umum ittifoq adliya vazirlarining kengashini o'tkazganman. Shetta raislik qilganman. Umum ittifoq adliya vazirlarining kengashida 7 adliya vazir qatnashgan. Juda katta rezonans bo'lgan. Biz shu adliya vazirlarining ittifoqini tashkil qilganmiz. Afsuski, qisqa muddatdan keyin Sovet ittifoqi parchalanib qullagandan keyin bu narsa qolib ketdi. U paytda shunaqa nimalarga biz yetgan edik va shunaqa yutuqlarga. Shundan keyin 1991 yilning shu oxirgi paytlarida, ya'ni bizga shu siyosiy partiyalar, norasmiy tashkilotlar, boshqa tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish huquqi berilgan edi. Shunda men Erk partiyasini, Birlik xalq harakatini ro'yxatdan o'tkazganman. Va shundan boshlab Karimovning nima desam dushmaniga aylanganman-da. Endi erk haqida endi kulgili, Karimov o'zi telefon qilib shu erk partiyasini ro'yxatdan o'tkazgan degani uchun men o'tkazganman. U o'yinlar qilgan, Muhammad Solih
öpeydi. O'zining aniq pozitsiyasi bo'lmagani uchun Erk partiyasini ro'yxatda o'tkazgin degani uchun men partiyani ro'yxatda o'tkazmayman. Lekin Birlik Xalq harakatini ro'yxatda o'tkazganimda juda katta janjal bo'lgan. Nimaga o'tkazasan? Nimaga o'tkazmayman? Bilasan-ku, men aytdim, kechirasiz. Biz siz bilan suhbat Karimov bilan suhbat. Biz siz bilan suhbatlashganimizda Men sizga aytganman, bu holatda qonunga qo'l qo'ysangiz, siz meni qo'limni kishanga shunday ilasiz. Men qanday qilib keyin-keyin siyosiy tashkilotlarda ro'yxatdan o'tkaza olmayman. Misol uchun o'sha harakatni o'tkazsang, Birlik partiyasidan ro'yxatdan o'tkaz. Xo'p, Birlik partiyasini ro'yxatdan o'tkazaman. U holatda Xalq harakatni ro'yxatdan o'tkazmagin. Xo'p. Abdurahim Po'latovni, Bek Oybekning o'g'li Bek akani, yana 2-ta 3-ta birlik faollarini chaqirib, men tushuntirdim. Mana shunaqa holat. Sizlarning partiyalaringni men hozir ro'yxatdan o'tkazishim mumkin, gap so'zsiz. Chunki prezident shuni xohlaydi. Misol uchun, menga ham bosh og'riq bo'lmaydi. Men sizlarning partiyalaringni ro'yxatdan o'tkazsam, sizlar bemalol saylovlarda qatnashishlaring mumkin. Endi harakatni men ro'yxatdan o'tkazsam, bu holatda partiyani men ro'yxatdan o'tkaza olmayman, sizlar ham saylovda qatnasha olmaysizlar. Bular ko'pchilik bo'ldi, biz rozimiz desak, bu Abdurahim Po'latov ayog'ini tirab olib, "O'laman Sattor, yo'q, sen harakatni ro'yxatdan o'tkazasan." Men aytdim, "Xo'p, men harakatni ro'yxatdan o'tkazaman, lekin biling, shu kundan boshlab siz saylovda qatnasha olmaysiz, partiyangizni men ro'yxatdan o'tkaza olmayman. Nima uchun sizning harakatingizning nomi Birlik, partiyangizning nomi Birlik. Yo harakatni nomini o'zgartirishingiz kerak, yo partiyaning nomini o'zgartirishingiz kerak." "Yo'q," dedi. "Men harakatni ro'yxatdan o'tkazgandan keyin yana bir bor aytayapman. Karimovning nazaridan umuman qoldim. Partiyani bu shu vaqt Baker 92 yilning boshida Baker AQSh davlat kotibi o'sha paytdagi James Baker. James Baker O'rta Osiyoga keldi, Toshkentga keldi, Toshkentdan keyin Tojikistonga bordi. Endi bu betda Toshkentga kelganda bular birlikchilar bilan uchrashganda bular uni qo'liga ro'yxat berishdi. Partiyaning ro'yxati. Ro'yxat ham yarmi qalamda yozilgan, yarmi siyohda yozilgan, yarmi xulos kalam bir kechasida to'ldirishganmi yo'mi olib kelib berishgan. Keyin Baker shuni berganda aytganki, shuni bir ko'ringlar, ro'yxatdan o'tkazasizlarmi. Xo'p. Karimov menga buni berib ko'rib chiqqin, men aytdim, bilasizki, men ro'yxatdan o'tkazmayman, bular nimasini o'zgartirish kerak, yangi qurultoy o'tkazish kerak. Keyin lekin buni tekshiruvga o'zimni bo'limimga bersam, bo'limimdan kelib aytishki, "Bobur aka, bu mayna o'zgarchilik, nimaga?" desam, "Qarang, bir joyda misol uchun Abdusalom Hakimov deb yozilgan. Ikkinchi adresi ham ko'rsatgan. Ikkinchi joyda Abdusalom ibn Hakimi deb yozishgan. Shu odamning o'zi mana shunaqalardan to'plab bir qop chiqqan. Keyin men televizorda ham o'zimni intervyuimda shu gapni aytdim. "Voy, bu sharmandalik-ku. Mayli, u odam tushunmagan, shunday bir qopni olgan deb bizga bergan. Bu biz hammasini tekshirishimiz kerak." Mana misol uchun qayerda ham adresi ko'rsatilgan. Lenin ko'chasi uy nomer 1. Endi siz o'zingiz bilasiz, u paytda Lenin ko'chasi shoh ko'cha bo'lardi. Uy nomer 1 albatta bir davlatning idorasi bo'lardi. Yuqori lavozimli idora. Vaholanki bu shaxsiy uy ham emas. Endi shunaqa sharmandalik. Endi albatta biz ularga rad javobini berganmiz. Va demak, o'sha hamma voqealar rivoji
siz bilan Braziliyani bir-biridan uzoqlashtirgan. Ha, yana uzoqlashtirgan. Albatta. Keyin 92-yilgi yili ish davrimda Oliy Kengash to'satdan qo'shtirildi. To'satdan mening faoliyatim, ministerlik, minister vazirlikning faoliyatini tekshira boshladi. Bu men emas, vazirlikda. 5 marta kelishdi. Maqsad bu ham juda muhim. Meni Oliy Kengashning majlisda ishdan olish. Prezidentning misol uchun farmoni emas, prezidentga Oliy Kengash taklif bergan holatda. Tekshiruv xulosalariga asoslanib. Ha. Hech narsa topa olmagan. 5 marta kelgan. Endi o'sha yerda Erkin Xalilov raislik, u paytda u o'sha bir komissiyaning raisi edi. Erkinni chaqirib men aytdim, Erkin, menga maqsadingni, niyatingni aytgin, boshimni qotirib o'tirmagin. Mening o'rnim kerak bo'lsa, mening joyim kerak bo'lsa, mening aybimni men bilaman. Men senga 4 ta 5 ta dalil beraman, shu bilan meni ishlab hech kim topa olmaydi. Nima uchun? Buni bilish uchun professional bo'lish kerak. Mutaxassis emas. Vaholanki mutaxassis professional bo'lish kerak. Hech narsa topar bo'lmadim, bo'lmasam prokuraturadan xodimlar ham keldi, u yerdan ham, bu yerdan ham. Juda ham chuqur tekshiruv bo'lgandan keyin endi ularning chuqur tekshiruv, ular xulosaga keldiki, hammasi yaxshi. Adliya vazirligining ishi juda ham puxta, juda yaxshi, lekin biz bir o'zimiz tomonidan yordam berishimiz kerak. Va shuning uchun Oliy Kengashning majlisidan bu muhokamani olib, Oliy Majlisning komitasining majlisiga yuborishgan. Va meni shu komitada muhokama ham emas, meni qo'llab-quvvatlash haqida qaror qabul qilishgan. Kulgili. Lekin men tushundim. 5 martta meni tekshirgandan keyin bu kim tekshiryapti, nimaga tekshiryapti, kimning buyrug'i bilan. Xo'p, bu ham o'tdi. Dekabr oyida shu meni chaqirib, mana Amerika Qo'shma Shtatlariga seni elchi qilib yubormoqchimiz. Men aytdim, juda katta quchoqlab, Karimovni yuzidan o'pib, aka, mening ezgu orzu niyatlarim shu edi. Tezroq o'sha Amerikaga borishga. Men juda xursand bo'ldim, roziman. Nimaga deganda, ya'ni kesatib aytgansiz bu gapni. Yo'q, yo'q, men ochig'ini aytganda xursand bo'lib, yayrab shuni aytdim. Chunki tushundimki, shunda men qutulaman. Eng qizig'i, bilasiz, elchini tayinlayotganda agreement. Aha, kelishuv oldindan norasmiy. Ha, kelishuvdan agreement bo'lish kerak. Amerika hukumatı mening nomzodimni ko'rishi bilan o'sha zahotiya biz rozimiz deb yuborishgan. Gap yo'q. Gap yo'q deb yuborishgan. Chunki u paytda Amerika elchixonasi bilan biz yaxshi bir munosabatda edik, aloqalar o'rnatgan edik. Endi ochilgan AQSh elchixonasi, yangi diplomatik aloqalar yo'lga qo'yilyapti. Janob Clark u paytda elchida. Biz shu uchrashardik. Qanaqa bir muammolar yo masalalar bo'lsa, men shu zahoti u bilan birgalikda shu masalani hal qilardik. Ba'zi qonunlarni olib kelardi, men aytardim, ochiqdan ochiq aytardim, bu qonunga meni qo'lim tegmagan. Bu qonun mendan tashqari ko'rilgan, shuning uchun mana to'ppa to'g'ri mana masalalari hech aqlga sig'maydi deb gaplashardik. Shuning uchun Amerika elchixonasidan so'raganda bular Malikovmi? Ha, Malikovga biz rozimiz deb shu zahotiga javob berishgan. Fevral oyida men Washingtonga kelganman. Na bino, na bir joy, na uy, hech narsa yo'q. Elchi umuman kelganda elchini kutib olish kerak. O'sha uning atrofidagi xodimlari, uy bo'lish kerak, bino bo'lish kerak. Men endi bu yerga endi eski sovet davrida zavxoz deyilgan gap bo'lardi. Xuddi zavxozdek kelganman. Bino ham axtarganman, joy ham axtarganman, uni ham axtarganman, buni ham axtarganman. Xulos kalon bilsam har bir mening qadamimni,
avvalambor Toshkentga yetkazishar ekan, Toshkentda bu qadamlarimni eshitgan holatda prezidentga yetkazishar ekan. Palonchi uyda yashayapti, palonchi pul to'layapti, palonchi binoda nima qilyapti. U hamma Karimovning fe'li shunaqaki, hamma narsaga o'zini burnini tiqadi. Endi o'sha paytda O'zbekiston bunday olib qarasak, 2 yoshli davlat bo'lgan. To'g'rimi? Balki hali 2 yoshga ham to'lmagan yangi davlat, diplomatik aloqalar endigina o'rnatilyapti. Ko'plab davlatlarda hali elchixona yo'q. Amerikada masalan, siz kelib, mana aytganingizdek, hammasini noldan boshlagansiz. Elchixona necha diplomatdan iborat edi o'sha paytda 93 yilning fevralida masalan? 4 kishi. Siz elchi, men konsul, mening yordamchim, o'rinbosaringiz va o'rinbosarim Ishonxo'ja. 4 kishi edik. Endi yana bir bor vaholanki mening haydovchim ham yo'q edi. Men o'zim mashinani haydab yurardim. Elchi bo'lib mashina. Bu mamlakatning yoshligiga qaramaydi. Nimaga deganda O'zbekistonda misol uchun tajriba bo'lgan va O'zbekistonda misol uchun o'pbaytda 4ta Sovet ittifoqining elchisi bo'lgan odamlar yashagan. Ular hammasi shuni bilardi. Mana misol uchun Bahodir Abdurazoqov, Yosarvar Azimov va ular hammasi bu narsalarni bilar edi. Yo'l-yo'riq ko'rsatishi mumkin edi. Buni maqsadi yana bir bor aytaman. Men surgunga yuborilganman. Surgunda mana shu hech qanaqa imkoniyatga ega bo'lmaganman. Uni ustiga bir ikkita janjalam chiqqan Amerika hukumatı bilan mening ishlayotgan davrimda. Qiziq bo'lsa aytishim mumkin. Bu oradagi siyosiy kelishmovchiliklar, ya'ni. Misol uchun yoz paytida Toshkent aeroportining boshxonasida bir Amerika elchixonasining xodimi bir o'zbek qizdi. Tutib olib urishgan homiladorni. Nimaga deganda u kirib, men mana Amerika professorini samolyotgacha kuzatib qo'yishim kerak. U o'zbek tilini bilmaydi, rus tilini bilmaydi. Kelinglar yordam berib, shu men desa, bir ofitser kelib, uni itarib, urib, yiqitgan. Xullas kalon, sen chegaradan o'tmaysan deb ulaqtirib qo'ygan rus ofitser. Katta mashmasha. Janjal boshlangan. Janjalni chuqur aniqlamasdan, tekshirmasdan Pravda Vostoka rus gazetasida maqola chiqqan. Bir qalaq asalga bir qoshiq o'sha nima jokt bilmadim endi shuni solishgandek. Misol uchun o'sha bir qalaq asalni buzgan bir kichkina bir narsa bo'lgandek. Albatta Amerika hukumatı o'sha zahotiya darg'azab bo'lgan va shu paytda buni bir oqibatlari juda qiziq bo'lgan. Meni davlat departamentiga chaqirishgan va bundan oldin bu yerga katta o'zbek Oliy kengashining delegatsiyasi kelgan. Shu raisi Yo'ldashev va barcha komitetlarning raislari kelgan. Hammasi kelib, ularda bu yerda kutib olishgan, 1-2 uchrashuv bo'lganda men Ergashevni Yo'ldashevni ogohlantirib qo'ydim. Yo'ldashevni ogohlantirib aytdimki, ehtiyot bo'ling, sizga dedim, juda achchiq savollar beradi, mana shunaqa voqea bo'lgan, shunga tayyor bo'ling va bitta javob bering. Javobingiz shu bo'lsinki, biz Toshkentga qaytib borganimizda o'zimizni parlament tergovimizni o'tkazamiz de, keyin natijasini sizlarga yetkazamiz desangiz, olamiz Guliston. Hozir men bu holatni bilmayman deb qo'ya qoling. Bular bu yerda yuribdi, o'paytda gazetada bu maqola chiqib o'tiribdi. Bular Little Rockga boradi, Arkansasga. Little Rockda ertalab bularning faxriy fuqarosi deb yoki nimasi deb topishadi. 2 kunda 2-chi paytda davlat departamentidan Strop Talbotdan xat keladi. Ha, 24 soatning ichida Amerikani tark etinglar deb. Mehmonlar, o'zbekistonlik mehmonlar. Oliy darajali.
Bunların hemmesini bir saat yığıştırışıp, menge telefon kılış yaptı. Erkin Vahid deb telefon kıldı. Boburjon nima qilamiz? Ha, shunaqa shunaqa. Menga nima telefon qilasiz? O'sha yozgan, o'sha yerdagi tashqi ishlar vaziri Sodiq Safayev o'shalardan so'rang. Ha, sal kutib tursa bo'lmasmidi? Bu yerda sizning raisingiz va'da bersa, borganimda tekshiramiz javob. Bu bormay turib, u yerda bunaqa maqola yozsa, hamma nimani shunday mağzavanı kızdığın başı ağdarı otursaların. Kim bunu çideydi? Ya sizler Sovet İttifakı'nın ordunu basken misiler? Sizler şuna kadar büyük devlet bugen misiler? Demektim. Nema kılamız? Nema kılardiz? Narsalarizi yığıştırın de 24 saatte Amerikan terk edilir. Benim hazır çemadanımı yığıştır yapandı koydu. Benim bilmedim. Çünkü diplomatik gelişme uçuluk şu dereceki var ya. Ha, yakşıyam ki bu ortada ben o zaman İşonch yorlig'imni prezident Klintonga topshirib bo'lgan edim. Men ham topshirmaganimni ko'rardingiz. Xullas kalam bular ketdi. Kazlarich meni chaqirdi. Kazlarichga men aytdim, o'sha gap o'sha dedim. Tekshiruv o'tkazishadi, sizga javob berishadi. Bu mening so'zim dedim. Xullas kalam ular borib tekshirsa, haqiqatdan shu rus ofitser nohaq bu qizni urgan ham, haqoratlagan ham. O Rus ofitserini xullas ishdan haydashgan. Shumlan bosdi. Oy nima kerak bor edi shuncha janjal edi. Sharmandalik edi, nima kerak bor edi. Nima uchun? Tabiiy qayerdan hammasi boshlangan.